O'zbekistonda bo'la turib, o'zbek tilida YouTube uchun kontent qilib 1 million просмотр dan qancha pul ishlasa bo'ladi? Kecha qayerdandir o'qib olib, bugun videoda gapirib berayotgan odamga o'xshab qolmasligim uchun men o'zimni sizlar bilan tanishtirishim kerak. Men 2015-yildan beri YouTube bilan shug'ullanib kelaman. 8 yil bo'pti, Karl. 2015-yildan beri rus tilida texnoblogingni men yuritib kelganman mana bu kanalda. O'shaning uchun ham siz meni tanimaysiz, chunki rus tilida kontent ko'rmaysiz. 2023-yilning yanvar oyidan boshlab men mana shu texnobloging sohasini o'zbek tilida qilishni boshladim. Mana endi siz meni asosda asta-sekinlik bilan tanishni boshlayapsiz. Ya'ni sizni ko'zingizdan men nima deydi, boya aytganimdek, qayerdandir internetdan o'qib olib gapirib berayotgan odamga o'xshab qolmasligim uchun aytayapman, o'zimni tanishtiryapman. Menda mana shu soha bo'yicha tajriba bor. O'sha tajriba bilan sizlar bilan hozir ulashaman. O'zbek tilidagi video 1 million просмотр ga qancha pul olib kelishini bilishdan oldin kelinglar birinchi YouTube'ni pul to'lash tizimi qanday ishlashligini men sizlarga ko'rsatib beraman. Mana bu YouTube. YouTube'da juda ham katta auditoriya bor. Ya'ni YouTube'ni juda ham ko'p odamlar kuzatadi va uni ishlatadi. Katta auditoriya nima degani? Bu katta kuch degani. И katta-katta brendlar bor. Masalan, aytaylikki, brendlardan biri bu Coca-Cola. Coca-Cola. Aytaylik, Coca-Cola qanaqadir yangicha ta'm o'ylab topdi. Bilmayman, вишнёвый ta'mmi, яблочный ta'mmi, farqi yo'q. Qanaqadir yangi ta'm o'ylab topdi. Endi o'sha yangi ta'm chiqarganligi haqida ular reklama qilish kerak va o'zini fanatlariga, o'zini auditoriyasiga o'sha yangilikni yetkazish kerak. Ular biladiki, то, что YouTube'da ularga kerak bo'lgan auditoriya o'tiradi. O'shaning uchun YouTube'ning oldiga bular keladida, aytadiki, bizaga deydi, mana shu yangicha ta'm chiqarganimizni 10 million yoki 20 million odamga ko'rsatib ber deydi. Coca-Cola keladi YouTube'ga shunaqa deydi. Keyin YouTube unga aytadi, 20 millionga ko'rsatib berish, masalan, 20 million dollar turadi deb aytadi. Ya'ni Coca-Cola YouTube'ga 20 million dollar to'lab beradi. И YouTube'da menga o'xshagan, ya'ni boshqa blogerlarga o'xshagan blogerlar bor. To'g'rimi? Bularda hammasida monetizatsiya yongan kanalida aytaylik. Tasavvur qilaylik shunaqa qilib. Mana bular blogerlar bo'lsin. Mana 20 millionni Coca-Cola YouTube'ga to'lab berdi. И YouTube bizlarga mana shu 20 milliondan qanchadir kichkina-kichkina qismchalarini, kichkina-kichkina qismchalarini bizga to'lab beradi. Nega? Chunki bizlarni videomizni boshida Coca-Cola'ning reklamasini chiqarayotganligi uchun. Ya'ni meni bilishim bo'yicha mana shu 20 milliondan 60%ini YouTube o'ziga olib qoladi, a 40%ini blogerlarga bo'lib beradi. Mana shunaqa qilib tizim ishlaydi. Ya'ni YouTube'da qanday qilib pul topib bo'ladi? Nimaga YouTube o'zi pul to'laydi degan savollar bo'ladi-ku. Mana nimaga pul to'laydi. Endi tushundingiz degan umiddaman. O'zbekistonda monetizatsiya ishlamaydi-ku deb savol berishingiz mumkin. To'g'ri, hozircha ishlamaydi, lekin siz O'zbekistonda bo'la turib kanal ochib, uni ma'lum bir statistikaga yetkazib, masalan, 1000 ta obunachi, 4000 soat просмотр yig'ganingizdan keyin siz monetizatsiyaga запрос bermoqchi bo'lgan paytingizda YouTube sizga aytadi: "Монетизация недоступна в вашей стране" deydi. U narsani ko'rib tushkunlikka tushish kerak emas, просто настройка siga kirasizda, davlatingizni o'zgartirasiz, masalan, Amerika qilasiz, keyin запрос berishingiz mumkin bo'ladi. YouTube sizni запрос ingizni 2-3 kun ichida ko'rib chiqadi. Agarda kontentingiz to'g'ri kelsa, qilayotgan faoliyatingiz hech qanaqa qonun qoidalarini buzmayotgan bo'lsa, yig'gan obunachingiz hammasi живой bo'lsa, накрутка emas sizga, albatta monetizatsiyani YouTube yoqib beradi. Undan keyin siz bemalol o'sha просмотр lardan pul ishlashingiz mumkin bo'ladi. Masalan, birovlarni videosini ko'chirib, авторский права si bor videolarni ko'chirib o'zingizga yuklaganingizni толк i yo'q, foydasi yo'q. Masalan, siz O'zbekistonda YouTube ko'rasiz. Mana meni ham videomga hozir bosdingiz, to'g'rimi? Boshida bosganingizda reklama chiqdimi? Mana meni videomga bosdingiz, boshida reklama chiqdimi? Chiqmadi, to'g'rimi? Bu deganiki, O'zbekistonda monetizatsiya ishlamaydi degani. Ya'ni man siz mana shu videoga kirganingizda boshida reklama chiqmaganligi uchun sizni ko'rayotgan просмотр ingizdan 0 hech qancha pul ishlamadim. Автор qachon pul oladi? Qachonki siz uni videosiga bosganingizda boshida reklama chiqib kelganida, ana o'shandagina автор pul oladi. Bu narsani yana bir marta qilib tekshirib ko'rishingiz mumkin. Masalan, O'zbekistonda bo'la turib VPN yoqasizda, Amerikaga qaratib yoqasizda VPNni, keyin YouTubega kirib bironta videoga bosing, boshida reklama kelib chiqadi. Ana shu просмотр dan автор уже pul olishni boshlaydi. YouTubeda просмотр lardan pul ishlash uchun siz qaysi davlatda turganingiz muhim emas. Sizni qaysi davlatdan ko'rayotganligi muhim. Masalan, aytaylik, siz O'zbekistondasiz, siz rolik qildingiz, o'sha roligingizni millionta odam ko'rdi Amerikadan. O'sha millionta odam faqat Amerikadan ko'rgan, boshqa hech qaysi joydan ko'rmagan. Va siz o'sha uchun Amerikadagi youtuberlar qancha olsa, xuddi shuncha pulni olasiz O'zbekistonda turib. Tushundingiz, a? Yoki da siz YouTube'ga video qildingiz va u 1 millionta просмотр yig'di, faqat u 1 millionta просмотр ni hammasini O'zbekistondan ko'rishdi. Bu uchun siz 0 sent olasiz. YouTube'da pul ishlash uchun siz qayerda turganingiz, qaysi davlat orqali monetizatsiya yoqganingiz muhim emas. Xot Afrikadan turib video qiling, lekin o'sha videongizni Amerikadan turib ko'rsa, siz Amerikani pulini ishlaysiz. Tushundingiz, a? Lekin bizning asosiy mavzuyimiz bu o'zbek tilida video qilib 1 million просмотр ga YouTube'dan qancha pul ishlash mumkinligini bilib olishimiz kerak. Lekin shu narsani inobatga olaylikki, sizni o'zbeklar nafaqat O'zbekistondan kuzatishadi, balki boshqa davlatlardan ham kuzatishadi. Chunki bizning yurtdoshlarimiz nafaqat O'zbekistonda, balki Rossiyada bor, Amerikada bor, Koreyada bor. U yerda ham ularning soni ko'p va sizni boshqa davlatlardan ham oz-mozdan kuzatganligi sababli sizga 1 so'm tushib turadi. 0 emas. Nega 1 so'mligini hozir tushuntirib beraman. Kimdirlar o'ylaydi, men hozir YouTube'ga bitta rolik qilsam, uni 1 million просмотр bo'lishini kutib o'tirishim kerakmi, men pul olishim uchun deb. Yo'q. Aytaylik, sizni kanalingiz bor. Va o'sha kanalingizda 100 ta video bor va kanalingizda monetizatsiya yongan. Va o'sha 100 ta video har sutkada qanaqadir просмотр lar yig'adi, to'g'rimi? Va bir oy mobaynida ana shu 100 ta videoingiz umumiy yig'gan просмотр lari qancha bo'ldi? Masalan, million yig'ildi. O'sha 100 ta videoingiz bir oy ichida million просмотр yig'di. Ana o'sha million просмотр uchun sizga YouTube pulini to'lab beradi. Qaysi davlatdan sizlarni, sizni videongizni odamlar ko'rayotganiga qarab. Masalan, Amerikadan ko'rsa sal ko'proq, boshqa davlatdan ko'rsa sal kamroq. Masalan, hamma o'sha 1 million просмотр ni Amerikadan ko'rmaydi-ku, to'g'rimi? Ingliz tilida qilgan taqdiringizda ham ingliz tilida nafaqat Amerika gapiradi, Britaniya gapiradi, Yevropa ham gapiradi, Avstraliya gapiradi, и так далее. Butun dunyo praktikasi gapiradi. O'sha 1 million просмотр ingiz ingliz tilida edi. O'sha monetizatsiyasi yoniq. Sizni masalan o'sha 1 milliontadan 250 mingtasi Amerikadan ko'rgan bo'ladi, 100 mingtasi Yevropadan ko'rgan bo'ladi, yana 100 mingtasi boshqa davlatdan ko'rgan bo'ladi. O'sha 250 mingtalik 250 mingta американец ko'rgani uchun mana bu summa bo'yicha to'lab beradi. 100 mingta koreys ko'rganligi uchun mana bu summa bo'yicha to'lab beradi. Yana 100 mingtasi bu Yevropa ko'rgani uchun mana buncha summa bilan to'lab beradi. Va o'sha keyin qanaqadir bir sizga summa bo'lib yig'iladi. Endi tushundingiz degan umiddaman. Yana bitta narsani aytib ketmoqchiman. Aytaylik, sizni kanalingizda monetizatsiya yongan, qanchadir roliklar bor va bir oy mobaynida 1 million просмотр yig'ildi deb aytaylik. Va siz o'sha 1 million просмотр uchun pul olmaysiz. Hamma просмотр lar uchun pul olmaysiz. Ya'ni 1 million просмотр ingizdan siz faqat коммерческий просмотр lar uchun pul olasiz. 1 millionta sizni videongizni odam ko'rdimi, o'shandan taxminan 650 mingtasi коммерческий bo'ladi. Коммерческий degani bu sizni videongizni odam bosganida reklama kelib chiqsa, ana o'sha коммерческий просмотр hisoblanadi. Ana o'sha 1 millionta odamdan 650 mingtasiga reklama chiqadi, qolganiga esa chiqmaydi. Qolgan 350 mingtasiga chiqmaydi. Ana shunaqa рандомно, YouTube рандомно beradi reklamani. И aytaylikki, har xil davlatlar bor, masalan, USA, United States of America. 1000 просмотр ga texnoblog segmentida taxminan 5 dollar to'laydi. 1000 просмотр ga финансовый segmentda 50 dollar to'laydi. Endi bu yog'ini o'zingiz hisoblab olaverasiz. Masalan, siz texnoblog olib boryapsiz ingliz tilida. Siz 1 million просмотр yig'dingiz va mana shu 1000 просмотр ga 5 dollar to'laydi. Siz mana bundan hisob-kitob qilishingiz kerak. Endi buni hisoblab ko'radigan bo'lsak, agar 650 mingni biz taqsim 1000 qilamiz, ko'paytiramiz 5 dollarga, 3250 dollar bo'ladi. Agarda siz ingliz tilida masalan texnoblog olib borib 1 million просмотр yig'sangiz, sizga taxminan mana shu summani to'lab berishadi. Что за контент я делаю, а? Qanaqa kontent sizlarga qilib beryapman? Qanaqa informatsiyalarni sizlarga aytib beryapman? Like qo'ymasalaringiz, подписка bosmasalaringiz bo'lmaydi. Boshqa davlatlar uchun boshqacha. Masalan, Yevropa uchun 1000 просмотр ga masalan 5 dollar emasda 3 dollar, допустим. Tushundingiz-a? Ya'ni boshqa davlatlar uchun kam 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 bo'lib ketaveradi. O'zbekiston uchun hozircha 0. Man mana shu o'zbek tilidagi texnoblogni boshlaganimga 5 oy bo'libdi va 5 oy mobaynida umumiy просмотр larning soni 2 million 195 ming bo'libdi. Ya'ni har bitta videoni просмотр larini qo'shib chiqsak, ana shuncha bo'ladi. Ana o'sha 2 million 195 ming просмотр ga umumiy hozir YouTube qancha to'lab berganini man sizlarga ko'rsataman. Undan keyin biz uni 2 ga bo'lib olsak, taxminan 1 million просмотр ga qancha pul to'laganligini bilib olishimiz mumkin bo'ladi. Undan oldin sizlarga просто ko'rsatish uchun mana qarang, 2 million 195 million 571 просмотр, million deb yubordim. 2 million 195 ming 571 просмотр, черт побери. Endi biz творческий studiyaga kiramiz va доход ga kiramiz. И bu yoqda hozir за все время deb qo'yamiz. За все время da 248 dollar va 26 sent, Karl. Qanaqa kulgili sonlar. Biz buni agar 2 ga bo'lib olsak, 124 dollar 13 sent bo'lyapti. 1 million просмотр uchun. 5 oy bo'lsa, 2,5 oyda просмотр dan men bor yo'g'i 124 dollar ishlabman. Karl. Ko'rdingizmi? Все-таки 0 emas. Nega 0 emas? Chunki mana shu $248.26 bu mana O'zbekistondan ko'rilganligi uchun emas, Amerikadan bizani yurtdoshlarimiz ko'rganligi uchun, Koreyadan yurtdoshlarimiz ko'rganligi uchun, yana qanaqadir boshqa Yevropa davlatlaridan ko'rganligi uchun mizr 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 tushib 5 oy ichida yig'ilgan summa. Mana shunaqa. Agarda O'zbekistonda monetizatsiya yonsa, bu summa ozroq ko'proq bo'lishi mumkin, lekin незначительно baribir. Siz savol berishingiz mumkin. Agarda YouTube sizga shuncha kam pul to'lasa, nima qilasiz bu ishni qilib? Uyga qanaqa qilib non olib kirasiz deyishingiz mumkin. A bu esa boshqa отдельный rolik uchun mavzu. Так что bu savolga boshqa rolikda javob beraman. Sizlar bilan Timur Hatamov, aka Timline. Kanalga obuna bo'lish, bitta like, bitta kommentariy qoldirish esdan chiqmasin.